یاد تاب کنندم ارز مید او زیزدن داده قوت آلوب یشهی من فقط سزنه ایتکن سوزیزدن داده کمینگزنه بلدرمگن سز کمینگزنه بلدرمگن سز برداش کلو کزینگز دگی نمینگزنه بلدرمگن سز Qaldan tushmas qor bo'ling dada Baxtim uchun bor bo'ling dada G'ururimsiz or bo'ling dada Baxtim uchun bor bo'ling dada Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Biz Yetti shahar mahallasiga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Abdumannon akamni 59 yoshlar bilan tabriklaymiz. Birinchi galda turmush o'rtoqlari Maktub opa nomlaridan, qolaversa o'g'illari Mahmud akam, Maruf akam, qizlari Nargiz opa, Dilso'z opa, kuyovlari, kelinlari, nabiralari, qolaversa kelinlari Dilfuz opa nomlaridan birgalikda xursand qilamiz. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, hurmatli jannat makon o'lkamizning farishta yuzli insonlari barchangizga xayrli kech, xayrli oqshom barchangizni fayzli xonadonda ko'rib turganimizdan nihoyatda xursandmiz. Mamnunmiz albatta va hurmat va ehtiromda davramizga bugungi kechamizning haqiqiy sababchisi bo'lgan ajoyib bo'lgan insonni oila ustuni bo'lgan Abdumannon akamni markazga chorlab qoladi. Bitta guldan Assalomu alaykum, Abdumannon aka, tavallud tayyorlar bo'lgan bo'lsa, tug'ilgan kunlar, bugungi bayramlar, hurmatli bo'lganlar, shu yerda bo'lsalar, albatta bugun 59 yoshlardan qatnashamiz, bugun aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Birinchi galda olislardan Mahmud aka nomlaridan keladigan Dilfuz opa, o'g'lingiz Maruf aka, qizingiz Nargiz opa, Dilso'z opa nomlaridan. Qolaversa, kuyovlarim, kelinlar, nabiralar nomlaridan aynan siz uchun bir biridan chiroyli sovg'a salomlar bilan tashrif buyurganmizki, ancha bo'ldiki o'g'il qizlaringiz murojaat qildi, dinimizni tavallud ayyomlari, tug'ilgan kunlari. Biz uchun yelib yugurgan, biz uchun bor umrini baxshida etgan, biz uchun umrlari mehnatda o'tgan otamizni, dadamizni tavallud ayyomlari bizlardan qiblagoh Xo'pas, ishongan tog'imiz, tirik xalqimiz bo'lgan dadam buzoqlarimizni tavallud ayyomlari. Xohladiki, dadamizga eng chiroyli sovg'alarni keltirsangiz, biz uchun bor umrlarni baxshida etdilar. Kichkina yosh bola edik, qo'lchalarimizdan ushlab yetaklab yurardilar. Biz hali hanuzgacha eslaymizki, dadamiz shunaqa yaxshi odam bo'lganlarki, biror kishini xafa qilganlarni men eslolmayman. Biror kishini ko'nglini ranjitganlarni men eslolmayman. Har doim hammaga qo'llaridan kelgancha yordam qilganlar. Men xohladimki, Allohdan so'radimki, dadamga o'xshagan yaxshi insonlar ko'paysin. Dadamizga o'xshagan yaxshi odamlar yana ham ko'p bo'lsin. Albatta, Abdumannon aka 59 yoshlardan qarshi olibsiz. Birinchi galda aynan siz uchun chiroyli joy namozlar. O'zi o'qib, o'zi o'qishni o'rgatadigan, namoz o'qishni o'rgatadigan chiroyli joy namozlar. Albatta, barcha o'g'il qizlar nomidan chiroyli qalpoqlar bilan birgalikda guldiras hasaga salomlashdi. farzandlarga o'zingiz bosh o'qmash bo'lib yuring. Yuzingizdan kulgu, lablaringizdan tabassum bo'lmasin. Dardni dard deb bilmagan otam, qaddi sira sinmagan otam, farzandlari iqboli uchun mehnat qilib tinmagan otam, loydan qo'li chiqmagan gohi, bo'zlab sira aytilmas gohi, so'zlarimda xudo guvohi, mehnat qilib tinmagan otam, bolam, bolam chaqam, qizlarim degan,
ortda qolar izlanar degan umrim bilan duolar qilgan mehnat qilib tinmagan otam ayb ish qilib qilmasgan xato noqsonlanib bilinmas muammo yarim tunda uxlamay hatto mehnat qilib tinmagan otam yuzi nurli ajala sero har ajalga asli ber sabab biror marta biror marta bir lahza to'xtab mehnat qilib tinmagan ota deb chiroyli zahmlanib marta hazillarni bilan qabul qilib olasiz yana bir bor bugungi bayramlar bugungi unutilmas lahzalar muborak bo'lsin abdumanon aka hozirman kirishdan oldin mahmud aka bilan gaplashsam mahmud aka nima deb qo'yinsam birinchi galda barcha yig'ilgan mehmonlarga alangali sog'inchli salomlarni yetkazib qo'ying albatta dadamga yetkazingki biror marta aytmabanki dadajon sizni yaxshi ko'raman deb biror marta aytmabman dadamni jonimdan ortiq yaxshi ko'raman albatta yetkazib qo'ying hammasi uchun dadamga ayamga kattadan katta rahmat onajonimizga otajonimizga boshimiz yerga tekkuncha ta'zim qilamiz deb aynan siz uchun yana bir maxsus sovg'a berib yuborganlar ya'ni aynan sizni tavallud ayyomingizga davramizga Bunyodbek Kenjayevni jonlab qolamiz albatta hurmatli otajonlarimiz uchun chiroyli jonli tarzdagi qo'shiqlarni birgalikda tinglaymiz albatta olisdagi shu yerdagi farzandlar nomidan Bunyodbekka bitta gulduros hatlaymiz bilan birgalikda rahmat Alaykum bora assalomu alaykum aziz mehmonlar Hujum tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin farzandlaringiz baxtiga onajonim baxtiga hamisha sog' bo'lib yuring umringiz uzoq bo'lsin xonadonlaringizda hamisha mana shunaqa xursandchilikda yaxshi kunlar bo'lsin qo'shiqlarimiz sizlar uchun farzandlaringizdan izlarimni poylab yurgan qadam bor Menga dunyolar kerakmas, baxtimga onam bo'l
خوشیده برگردی که بگیم منگه آلتن زر گرگ من منگه دنیا لر گرگ من وقتنگه آنم دل سفر گوزم نگانه آنم دل منگه آلتن زر گرگ من منگه دنیا لر گرگ من وقتنگه آنم دل سفر گوزم نگانه آنم دل منگه آلتن زر گرگ من منگه دنیا رحمت شما به جهان لیتن زیر خوش الله البته این سیزا چنین گرده فاصله دامده یه نبود خبول خواب بوله سیز البته که نگرده در غمز گه چنوالی تارتل تکلیف کنه بز دفعی که تو قلگه این کنده چنوالی تارتل اوستگه شمشتاق چنوالی اوچن مسک یخشی تنگ در ایز رویان در خور مسک نبادت کم داشته مابلی این سیز چون چنوالی تارتل بز بار کنیم ما شمشتاق چنوالی یا خوبه همان یه ده آنه جان اوزیل هم برگریده یخشی تنگ در خلاسیز خدا خواهنسه کیل گوسیل یه قدر بچه سمایی گاشده بخواد برگریده کل افقاد در ترمز رحمت بچه من مرتب کنیم هم بگیم چیگرده خورمان بکترام لیم این رفانده مطلی با آبان یه بیسم و مطلی با آبان در عبد مهمنا نکیم های چون چرا لیم تنگرده کتب قرم از مرحبت رحمت بچه‌لار منشین منو یشترپت لون سال سلامت بیستم. نمان نیت لری یعنی سه نیت لری یکس. من محمود مزور دای لون سال سلامت بیستم بچه‌لار لام. نمان نیت لری یعنی سه نیت لری یکس. من ایکومس باش میل بچه‌لار دار میل بچه‌ی لریم کرمی دار. رحمت شما دیگر چه مخمات البته اوزاد آل استاد بوله دروب مخمات اگر بر اتمنا بزن خواستن کنه بزن بوله گن آلی دیسه شویر دیگر بار بکن در گیزه اپان در سو اپان در گن چرا لیت تک در بسه مخمات عبد مانا بکن سنه کتب مانا بس شویر تک در فضل رو چون بچلارم شما خوشم جوی برای چه قسم منظور میکرسم کلن لایا خوشلیک زرم سو سلامت رحمت اولش نباید رحمت شما که نکته سو سلامت بودی ابدا کم نده رحمت خدای ویزنه ایتر بیورین داده بخت مزگه زور بولین عمر ایم بلن بخلی بولین رحمت آقشت افراد و تا کلینگه دشونه چنانی بیرمان دمرده دو بیتره بزن من خبت جنگ دو اتبار لنده بچه ندارم مرکز گرچه ولم خوله بز گرده گرده بچه چنانی شو خلاله گرده بزن Thank you.
Rahmat bo'lsin.